Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Yangi bozor sentridan Chirchiqskiy chorrahasiga shunday kelaverishinglarda diskont mana shu texnikada 65% gacha chegirmalar, ulgurib qolinglar, kelaverasizlar. O'rtoqlar, diskontda 65% gacha chegirmalar yana boshlandi. Mana qish ham kirib keldi. Uyda oyog'i cho'zib olib yotib, "Один дома" ni 43 talik Premier televizorida ko'rib yotsangiz qandoq bo'ladi, hoji aka? Oyiga atigi 199 ming so'mdan 12 oyga. Keyin ham qo'lda kir yuvib charchadimi? Mashinadan bosib yuboring, hoji aka, baraka topasiz. 8,5 kilolik LG 699 ming so'mdan 12 oyga. Hoji aka, uyingizdagi холодильник ozgina eskirib qolibdi. Premier brendidan bosib yubormaysizmi? 269 ming so'mdan 12 oyga. 339 ming so'mdan 12 oyga Samsung brendidan konditsioner nima deyapti? Hoji aka, bilaman, Samsungni A56 versiyasini ishlatasiz. Keyin ham bitta bosib yuborib bir xil qilib ishlatmaysizlarmi? Oyiga atigi 499 ming so'mdan 12 oyga. Hoji aka, iPhone 17 Pro Max siz uchun aksiyaga qo'yib qo'yganmiz. Oyiga atigi 2 299 ming so'mdan 12 oyga. Hattoki oyiga 19 ming so'mdan to'lab elektr choynak ham bosib yuborsangiz bo'ladi, hoji aka. Ushbu aksiyamiz 10 dekabrdan 14 dekabrgacha davom etadi. Ha, aytgancha, diskontning 5 yilligi munosabati bilan 38 dan ortiq bepul qimmatbaho sovg'alar taqdim etishmoqda. Batafsil ma'lumotni Diskont Uzbot orqali olishingiz mumkin.